Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ruxshan Behonios. Bugun biz sizlar bilan tavakkal haqida gaplashamiz. Tavakkalchilik. Mana biz bilamizki, ko'pchilik odamlar mana menga ham yozishyapti. Sizlar ham o'zinglar bilsanglar kerak. Tezroq, ko'proq pul ishlashni xohlaydi. Shuning uchun mana shu qiziqqanligi uchun ko'p odamlar ularga takliflar beryapti. Davay, mana bu biznes bor. 200 dollar, 500 dollar, 1000 dollar tiksang sen shuncha pul olasan, bir yilda hisob kitob qiladigan bo'lsang, 60, 100% pul olishing mumkin deydi. Va ko'p odamlar menga yozyapti, Ruxshanaka, mana shunaqa biznes bor ekan, nima qilsam bo'ladi? Shuning uchun mana shu mavzu haqida biz sizlar bilan kerak mavzuni ko'rib chiqaylik. Bu juda ham muhim. Nimaga? Chunki biz ter bilan topgan, harakat qilib, ishlab topgan pulimizni Buratino bo'lib, ma sanga deb mushuk bilan tulkiga berib qo'yishimiz kerak emas. Demak, biz o'sha topgan pulimizni, yiqqan pulimizni, ko'plari qarzga olgan pullarni albatta o'ylashlari kerak, nima qilishim kerak o'sha pullarni, qanday qilib mana shu pullarni to'g'ri ishlatishim kerak, qanday qilib mana shu pullar menga xizmat qilishi kerak deb savollarni biz berishimiz kerak va beradilar. Endi variantlar bor har xil. Odamlar ko'pchilik men ko'rib turibman depozitga pullarni qo'yadi banklarga. Banklar ham xizmatlari har xil. Mana hozir ko'rib chiqyapman. 13, 14, 5% dollarda bor, 15, 17%, 20% bor. 17, 18%, 20%ga yaqinroq bor. Bu birinchi variant. Halol haromligini o'zinglar imomdan so'ranglarda, undan keyin harakat qilinglar. Protsent sutxo'rlikmi, sutxo'rlik emasmi? Ben bitta maslarga aniq dinimizdan fatvo beramayman, shuning uchun o'zinglar maslahatlashib harakat qilinglar. Bu birinchi variant. Ikkinchi variant, biz o'zimizni pulimizni biznesga tikamiz. Biznesga deganda aktiv biznes ochishimiz mumkin. Bizga ko'proq daromad olib keladi. 20, 30, 50% bir yilda. Yoki passiv biznes. Passiv deganda biz ulushga, qanaqadir firmani ulushiga, yoki biz sarmoya qilamiz aksiyalarga, shunga o'xshashli obligatsiyalar bor. Bu boshqa raqam bo'lyapti, boshqa pul bo'lyapti. Shuning uchun biz pul tikishdan oldin uni biz olishimiz kerak, kalkulyatorda hisob kitob qilishimiz kerak va ko'ramiz farqini. Bankka pul qo'yganimizda biz pullarimizni faqat saqlab qolamiz. Shuni inobatga olinglar. Biz pul ishlamaymiz. Pulimizni inflyatsiya saqlab qoladi. Endi bankka tikkan sarmoya qilgan odamlar bilishadiki, tavakkali kamroq deydi. Tavakkal kamroq. Shu bilishinglar kerak. Qanchalik ko'p daromad olmoqchi bo'lsanglar, shunchalik tavakkal ko'proq bo'ladi. Demak, bor hozir banklar, davlat banklari bor, xususiy banklar bor. Xususiy banklar ko'proq foiz berishga harakat qiladi. Nimaga? Chunki sizlarni pulinglarni jalb qilish uchun. Sizlarni pulinglarni jalb qiladi, u pullarni boshqa anaqa operatsiyalarga xarajat qiladi va ko'proq pul ishlab topadi sizlarni pulinglarda. Va sizlarga qanaqadir miqdorda pul beryapti. Har doim mana biz sarmoya qilganimizda bankka depozitga qo'yganimiz bu hamma yoqda har doim bor tavakkalchilik bor. Endi buni tavakkal deymiz, xatar deymiz, xavf bor. Demak, bitta mana pulni oladigan bo'lsanglar, orel reshka deymizu, xuddi shunga o'xshab mana bir tomonda bizda bo'lyapti daromad, ikkinchi tomonda bo'lyapti bu tavakkal. Tavakkal risk. Shuning uchun bir tomonda bizda daromad, qanchalik daromad ko'p bo'ladigan bo'lsa, shunchalik tavakkalligi ham ko'p bo'ladi, xavf ko'proq bo'ladi. Buni inobatga olishimiz kerak. Shuning uchun siz agar ko'proq daromad pul ishlashni xohlasanglar, bilinglarki, sizlar tushunishinglar kerakki, bu juda ham katta tavakkal qilyapsizlar. Har xil variantlar bo'lib qolishi mumkin. O'ylamanglar, hammasi o'sha va'da bergan, gapirgan odamlar ularga hammasi demak shu tekis ketadi deb. Yo'q. Birdaniga hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu odam o'lib qolishi mumkin. Bu firma yopilishi mumkin. Kriz bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun siz shunga tayyor bo'lishinglar kerak. Agar sizlar katta daromad bor, katta daromad olaman deb shu pulinglarni tikayotgan bo'lsanglar va tavakkalga tayyor bo'lmasanglar, bunaqa harakat qilmanglar ham. Tinchgina o'tiringlar. Agar sizlar tayyor bo'lmasanglar yo'qotishga, tinchgina o'tiringlar, saqlab qolinglar pulinglarni. Shunga tavakkalchilik qilmanglar. Sizlar endi tushunishinglar kerakki, bankka ham borganinglarda, sizlar bankka depozitga pulinglarni qo'yganinglarda, shu yerda ham sizlar tavakkal qilyapsizlar. Bormi tavakkal? Albatta bor. Qanaqa tavakkal bor deb so'raysiz. Bu bor. Inflyatsiya. Ha, inflyatsiya. Inflyatsiya ko'proq bo'lishi mumkin. Markaziy bank
Ya köpüren kamera görsen şimdi mümkün. Stafkarı finansiyerin de ilerledim. İnflasyon da pulunuz çok alır. Doğru. Pulunuz kemiği bu arada. Sizin pulunuzu yiyip taşıydı. Sidaydı başı dengeliydi. İkinciden banklar ya lisansı bir adı mı? Merkezi banka. Bank yapılıp kalışı mümkün mü? Elbette. Bank yapılıp kalırken bu sizlerge pulunlarını kaytar aşağıda. Lekeye kadar mıkdorda. Hemen pulunlarını kaytar mıydı? Agar sizlar pulinglarni strahovaniya qiladigan bo'lsanglar, demak bizda bor fond. Endi kattakon summa bo'ladigan bo'lsa, sizlarga pulinglarni qaytarmaydi. Shuning uchun men tavsiya qilaman. Iloji boricha 10 ming dollargacha. Agar sizda 100 ming dollar bo'lsa, 10 ta bankka 10 ming dollarni depozitga qo'yinglar. Chunki pulinglar ertaga yo'qoladigan bo'lsa, 10 ming dollarni sizga bank, strahovka fond qaytarishi mumkin. Ko'proq bo'ladigan bo'lsa, sizni pulinglarni olmaysizlar. Çünkü sizler elbette şunu düşünüşler gerek ki kayırga bir borçlar katı nazar firmalar gelme, aksiyeler gelme, depozit gelme hama yolda tavakkal bor. Hama yolda tavakkal bor şu pulları yokatışınlar mümkün. Çünkü sizler şunu düşünüşler gerek, bakalaşınlar gerek ve özellerinin portfeli, investisyonlu portfel, sermaye portfelini özellerinin teşkil kılışınlar gerek. Bu haqida men kursimda tushuntiraman. Gapirib beraman qanaqa yaragan investitsion portfelda sarmoya qiladigan odam birinchi navbatda nimadan boshlash kerak? Konservativ sarmoyalarda. Konservativ sarmoyalarga nima kiradi? Undan keyin umerenniy sarmoyalar bor. Undan keyin agressiv sarmoyalar bor. Nimadan boshlash kerak? Qanday harakat qilish kerak haqida men kurslarimda tushuntiraman. Eng tavakkali mana agressiv dedi investitsiyalar. Qanchalik biz agressiv investitsiyaga sarmoya qiladigan bo'lsak, shunchalik ham ko'p ishlash mumkin va ko'p pul ham yo'qotish mumkin. Shunga tayyor bo'lish kerak. Shuning uchun men bu haqida albatta kursimda gapiraman, shu kimga qiziqarli bo'lsa kursga qatnashishlari mumkin. Tavakkal bor, hamma yerda tavakkal bor. Yutishinglar mumkin, yutqizishinglar mumkin. Mana ko'p yutqizganman. Katta pullar yo'qotganman. Nimaga? Chunki odamzodda ikkita narsa bor. Tezroq boyishni xohlaydi va ochko'zlik bor. Жадность dedi-ku. Biz ustozimiz aytar, жадность вас погубит dedi. Страх потери, жажда приобретения dedi. Voy, hozir man tikmasam, man yo'qotib qo'yaman, man shu ega bo'lamayman dedi. Yoki tezroq, tezroq ko'proq olishni xohlaydi odam. Shuning uchun mana biz shuni tushunishimiz kerak. Lekin hech narsa qilmasdan, hech qayerga sarmoya qilmasdan pulinglarni uyda, sumkada yoki yostiq tagida ushlab o'tirganinglar bu ham noto'g'ri bo'ladi. Bu ham tavakkal, do'stlar. Garantirim tavakkal. Nimaga? Chunki inflyatsiya orqali sizlarni pulinglar kamayib boraveradi. Ikkinchidan krizislar bor. Sizlar shunaqa bo'lish pulinglarni mana ko'p odamlar, yosh katta odamlar bo'ladiki, Sberbankka pul yig'ib, yig'ib, yig'ib qarasaki, poh deb krizis bo'ldi, pullar almashdi. Pullari tenge aylandi, kopeykaga aylanib ketdi. Mana ham mana shunaqa tajribalarim bor. Ota-onamlar katta pullarini Sberbankda ushlagan. Ilgari bizda odamlar pullarni qayerda yig'ardi? Bankda yig'ardi. Bankda ushlardi. Olganda hammasi teng bo'lib ketdi o'sha pullar. Mana shunaqa vaziyatlar ham bo'lib turadi. Shu narsani tushunishinglar kerak. Shuning uchun tavakkal bor hamma. Sarmoya qilganinglarda ham, sarmoya qilmaganinglarda ham tavakkal bor. Shuning uchun agar qo'rqadigan bo'lsanglar, sarmoya qilmasdan o'tirib o'sha pulimni yig'ib o'sha o'tiraman desanglar, bu ham tavakkal, do'stlar. Bu mexanizm bor, inflyatsiya bor, boshqa yo'llar bilan yoki krizis pulinglarni yo'qotishinglar mumkin. Mana shuni tushuninglar. Menga albatta sizlar o'zinglar fikringlarni bildiringlar. Qanday qilib sizlar ko'p tavakkalga uchaganmisizlar va o'zinglarni fikringlar qanaqa? Mana shu tavakkal qilishga, sarmoya qilish haqida qanaqa fikrga egasizlar? Qanaqa tajribanglar bor? Sarmoya qilganmisizlar? Ijobiy yoki salbiy sizlarda tajriba bormi? Nima deb o'ylaysizlar sizlar? Mana yoki uyda o'tirib ushlagani, o'sha pullarni ushlab turgani yaxshimi? Yoki depozitda ushlagani yaxshimi? Marhamat, fikringlarni bildiringlar. Demak, qanaqa tajribaga egasizlar? Salbiy, ijobiy? Taklifinglar qanaqa? Pulinglar bo'lganda nima qilish kerak o'sha pullar bilan? Sarmoya qilish kerakmi, kerak emasmi? Yoki uyda ushlash kerakmi?
Sarmoya qilganda qayerga sarmoya qilish kerak? Marhamat, o'zinglarning fikringlarni bunda kelinglar bo'lishaylik. Men ham sizlarning fikringlarni bilishni xohlayman. Kommentda yozinglar. Kutamiz sizlarning kommentinglarni, do'stlar. Sizlarga Ruxshan Xalyos. Salomat bo'linglar. Uchrashguncha xayr.